insoniyat bugungi kunga kelib o'zining taraqqiyot cho'qqisiga yetishdi. Buning uchun oxirgi 1000, 100 yoki 10 yillik davrga nazar solish kifoya. Ushbu hikoyalar esa 2050-yilga kelib, insonlarning hayoti qanchalar o'zgarib ketishi mumkinligi haqidagi farazlarga sabab bo'ladi. Assalomu alaykum do'stlar. Efirda 12-chi kanal va siz uni tomosha qilmoqdasiz. Keling, ushbu hodisalarning qanday ketma-ketlik bilan rivojlanishini va ona yerning 2050-yilga kelib qanday ko'rinishga kelishini birgalikda tahlil qilib ko'ramiz. 2020-yil. Kelgusi 2020-yilda dunyodagi eng baland bino Jeddah Tower qurib bitiriladi. Uning balandligi esa gumbaz qismi bilan birga 1100 kilometrni tashkil qiladi. Ushbu bino ko'rsatkichlari Dubaydagi Burj Khalifa binosidan 200 metrga balandroq bo'lishi kutilmoqda. 2022-yil. 2022-yilga kelib juda katta hodisa sodir bo'ladi. Futbol bo'yicha jahon chempionati Yaqin Sharq mamlakatlaridan biri sanalmish Qatarda o'tkaziladi. Uning o'tkazilishi uchun hukumat tomonidan 200 milliard dollar pul ajratilgan. 2024-yil. NASA agentligi 2024-yilga kelib, o'z astronavtlarini Oy sayyorasiga uchirishi haqida xabar berdi. Aynan shu yili Yer bazasida global internet ishi yo'lga qo'yiladi. Agar Elon Musk o'zining Starlink loyihasini yo'lga qo'ya olsa, internet butun sayyoramizni qamrab oladi. U avvalgidan barqaror va arzonroq bo'ladi. Tezlik esa sekundiga 1 gigabitni tashkil qila oladi. Ma'lumot uchun bugungi kundagi eng tezkor internet ko'rsatkichlari Yaponiyada va sekundiga 1 gigabit tezligida ishlaydi. Bunday tezkor internet qishloq joylarda yaxshi ish berishi mumkin, ammo shaharlardagi signal yomonlashishi kutiladi. Shu yili SpaceX kompaniyasi tomonidan birinchi ishchi stansiya ochilganini alohida ta'kidlash kerak. Loyihani yakunlash uchun yana 12 ta yo'ldoshni ishga tushirish kerak bo'ladi. Kompaniya o'z rejalarida loyihaga birinchi navbatda AQSh va Kanadaning ulanishini bayon qilgan. Keyin esa Yevropa mamlakatlarida ishga tushgan tarmoqqa butun sayyoradagi mamlakatlar ulab chiqiladi. 2025-yil. 2025-yilga kelib Hindiston dunyodagi eng ko'p aholiga ega mamlakatga aylanadi va Xitoyni ortda qoldiradi. Bu davrda sayyoramiz odamlari soni 8 milliard kishiga yetadi. Oradan 1 yil o'tib Antonio Gaudi tomonidan loyihalashtirilgan Barselonadagi Sagrada ibodatxonasi qurib bitiriladi. Ushbu binoning qurilish ishlari 1882-yilda boshlangan edi. 2028-yil. 2028-yili mustaqillik uchun kurashayotgan muammoli hududlar, jumladan Kosovo, Kataloniya, Kurdiston, Kashmir, Yangi Kaledoniya, Bougainville orollari ozod mamlakatga aylanishi mumkin. 2030-yil. O'tgan yili Turkiyaning Istanbul shahrida dunyodagi eng katta aeroport ishga tushirildi. Ammo bugungi kunda uning faqat yarim qismigina ishlab turibdi. 2030-yilga kelib, Istanbulning yangi aeroporti to'liq ishga kirishadi va o'z nomini butunlay oqlaydi. Ushbu aeroportdan kuniga 2000 ta samolyot parvozi amalga oshirilishi kutilmoqda. 2032-yil. Joriy yilda Venetsiya yashash uchun yaroqsiz shaharga aylanadi. Bu shahar to'liq suv ostiga cho'kib ketadi degani emas. Biroq mutaxassislar suv darajasi yetarlicha ko'tarilishi va uylarning yashash uchun yaroqsiz holatga kelib qolishini aytib o'tganlar. 2033-yil. Insonlar ko'plab asrlardan beri Marsdagi hayot haqida orzu qilishadi. Bu uning sayyoramizga juda yaqin va juda o'xshash ekanligidandir. 2033-yilga kelib, insoniyat oyga uchganidan 9 yil o'tib, Elon Musk o'z kompaniyasi orqali astronavtlarni oydan Marsga yuboradi va shu orqali afsonaviy Mars ekspeditsiyasi boshlanadi. Bugungi kunda SpaceX kompaniyalarining bosh maqsadi barqaror energetik rivojlanish hisobiga ekologiyani yaxshilash va insonni sayyoralar aro turga aylantirish bo'lib turibdi. 2047. 2047-yilda Xitoyning Gonkong va Makao kabi ma'muriy hududlari yoki to'liq mustaqillikni qo'lga kiritadi yoki oddiy Xitoy shaharlariga aylanadi. 2048. Antarktida haqidagi kelishuvlarga muvofiq 6-chi qit'adagi barcha hududlar daxlsizdir. Ushbu hududdan foydali qazilmalar olish bugungi kunda qonun bilan taqiqlangan. 2048-yilga kelib esa mazkur taqiqning olib tashlanishi kutilmoqda. Endi esa 2050-yilda yerning umumiy ko'rinishi qanday bo'lishi haqida asosiy farazlarni keltirib o'tamiz.
Bu vaqtga kelib dunyodagi odamlar soni taxminan 10 milliard kishiga yetadi. Bu ayni kunlardagi ko'rsatkichlardan 2 milliardga ko'proq degani. Ekspertlarning aytishicha aholi sonining o'sishi nochor mamlakatlar hisobiga kuzatiladi. Efiopiya, Misr, Vietnam, Filippin aholisi 2 karra ko'payadi. Rossiyada esa tug'ilish kamayib ketadi. Odamlar soni 20 million kishiga qisqaradi. Yerdagi yashash sharoitlari yaxshilanishi bilan o'lim ko'rsatkichlari kamayadi. Odamlar sonining ko'payishi esa ertami kechmi yangi muammolarga sabab bo'ladi. Bu borada moliyaviy sanksiyalar ishga tushiriladi. Buni haddan tashqari ko'p farzand ko'ruvchi sharq mamlakatlarida kuzatish mumkin bo'lib qoladi. Bundan tashqari aholi sonining oshishi bilan odamlar yerning har bir qarichi uchun ayovsiz kurash boshladilar. Buning oqibatida qurollanish poygalari yuzaga keladi. Ushbu urushlar esa bizni asosiy narsadan, ona sayyoradan ayiradi. Yerdagi odamlarning yarmi suv taqchilligidan aziyat chekadi. Bugungi kunda 1 milliarddan ortiq odam suvga zor bo'lib hayot kechiradi. Kelgusida ularning soni 4 milliard kishini tashkil qilishi mumkin. Ularning 2 milliardi Afrika mintaqasi va Yaqin Sharq mamlakatlariga to'g'ri keladi. Ushbu mamlakatlar dalalarni sug'orish va gigiyenaga amal qilish imkoniyatidan mahrum bo'ladilar. Oqibatda ochlik va epidemiyalar keng tarqaladi. Epidemiyalar butun dunyoga tahdid qiladi. Sababi ushbu hududlardan epidemiyalar istalgan nuqtaga uchib borishi mumkin. Suv tanqisligi oqibatida yana bir muammo yuzaga keladi. Bu aholi migratsiyasidir. Ushbu jarayon dunyoning qurg'oqchilik ko'p kuzatiladigan joylarida boshlanib ketadi. Ayni vaqtda dunyoda 1 milliarddan ortiq mashina bor. Oradan 30 yil o'tib esa ushbu raqamlar 2 marta oshadi. Agar mashinalar soni ortadigan bo'lsa, ular uchun yoqilg'iga bo'lgan ehtiyoj ham kuchayadi. Buning oqibatida atmosferaga chiqayotgan karbonat angidrid gazi barcha tirik organizmlarga zarar keltiruvchi iqlim o'zgarishlarini boshlab beradi. Suv sathining ko'tarilishi ko'plab insonlar hayotini xavf ostida qoldiradi. Aynan shu sababli ham insonlar bugundanoq tabiiy zaxiralarni aql bilan ishlatishlari, ozon qatlamiga zarar bermaslik va atmosferaga salbiy ta'sir yetkazmaslik chorasini ko'rishlari kerak. Bu borada velosipedlar va elektromobillar ham juda qo'l keladi. Xalqaro sog'liqni saqlash tashkilotlarining ma'lum qilishlaricha, atrof muhitning ifloslanishi bugungi kunda 4 million insonning bevaqt o'limiga sabab bo'lmoqda. Uzoq kelajakda esa ushbu ko'rsatkichlar haddan tashqari dahshatli tus olib ketishi ham mumkin. Ayrim mamlakatlarda urush harakatlari boshlanadi. Mojarolar kuchayib ketadi. Insonlar o'z uylarini o'z qo'llari bilan vayron qilishni boshladilar. Tabiiy boyliklarni o'ngga, chapga qaramasdan ko'kka sovuradilar. Shunga qaramay, ona tabiat bizga hamon ovqat, ichish uchun suv, tabiiy boyliklar va ajoyib o'rmonlar imkoniyatini taqdim qilmoqda. Insonlarning unga yetkazayotgan zarari esa haddan tashqari surbetlik bo'lib ketmayaptimikan? Axir yer bizning yagona uyimiz. Uni holdan toydirishning oqibati yomon bo'lishi tayin-ku. Endi esa kelgusidagi ijobiy o'zgarishlar haqida suhbatlashsak, oradan 30 yil vaqt o'tib, dunyo butunlay boshqacha ko'rinishga kiradi. Ayrim chegaralar yo'q bo'ladi. Dunyodagi odamlar erkinroq yashashni boshladilar. Ta'lim, ish, muloqot kabi masalalarda geografik to'siqlar olib tashlanadi. Global informatsion tarmoqlar dunyoning istalgan burchagida ham mavjud bo'ladi. Taniqli fiziklardan biri o'z kitobida 21 asrdagi informatsion texnologiyalar o'tgan 30 yil ichidagi o'zgarishlardan 100 marta yaxshiroq bo'lganini yozgandi. Ushbu o'zgarishlar yana bir bor kuzatiladi. Kompyuterlar 20 barobar kichiklashadi. Narxi esa 100 karra arzonlashadi. Ilm-fan behad kuchayadi. Bu esa bizning yashash tarzimiz, xayollarimiz, hissiyotlarimiz va ko'rayotgan narsalarimizga ham bevosita ta'sir qiladi. Atrof muhitga ko'ra insonlar ongi va tabiati ham o'zgarishni boshlaydi. Kelgusidagi asosiy g'oyalardan biri raqamli imkoniyatlarni hayotga tatbiq qilish bo'ladi. Kelajakdagi shaharlar aholisi elektron pasportlar bilan yashaydilar. Ularda inson haqidagi barcha ma'lumotlar, uning tibbiy ko'rsatkichlari, aniq raqamlar va o'ziga xosliklar aks etib turadi. Aqlli qurilmalarning hayotimizga yashin tezligida kirib kelishi va sun'iy intellektning yaratilishi turli vazifalarni bajarish bilan birga kun davomida insonlar ila muloqot qila oladigan robotlarning yaratilishiga sabab bo'ladi. Binolar mutlaqo o'zgacha va spetsifik ko'rinishga ega bo'ladi. Ularning tashqi tomondagi devorlari quyosh energiyasini elektr energiyasiga aylantirib beradi. Astronavtlarning Marsdan suv izlashga urinishlari juda yaxshi urinish.
Ammo men shaxsan bunda biror ma'no ko'rmayman. Olimlar Marsda suv izlash uchun trillion dollarni sarf etishadi. Ularning o'z uylaridagi odamlar esa bir tomchi suv va pulga zor bo'lib yashasalar adolatdanmi? Shundan keyin xayolimda faqatgina bir savol aylanadi. Marsda hayot bor yoki yo'q ekanligini bilmadim, ammo uni izlash yo'lida odamlar yerdagi hayotdan mahrum bo'lmasalar bas. Do'stlar, bu borada sizning fikringiz qanday? Siz kelajakni qanday tasavvur qilasiz? Bu haqidagi fikrlaringizni izohlar orqali yozib qoldiring. Qaytgancha, bular faqat tasavvur. Shuning uchun tasavvur qilishdan uyalmang, tortinmang, qo'rqmang. Keyingi uchrashuvlarga qadar omon bo'ling do'stlar. Ko'rishguncha.